Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Darsimizni boshladik. Bugungi mavzu elektron pochta papkalarini boshqarish. Emailingizda xabarlar ko'p bo'lsa, kerakli xatni topish qiyin bo'ladi. Demak, sizga albatta papkalar, ya'ni labellar kerak. Papka bu emaillik xabarlarni tartiblash joyidir. Masalan, ish, maktab yoki do'stlar kabi kategoriyalar yaratish mumkin. Gmailda Create New Label tugmasini bosasiz. Nom yozasiz, masalan sinf va Create tugmasini bosasiz. Tayyor. Xabarni sishqoncha bilan kerakli papkaga sudrab tashlang. Yoki Mavzu tugmasi orqali papkani tanlang. Shunda emaillar tartibli va tez topiladigan bo'ladi. Ma'lumot ko'p bo'lsa, tartib shart. Bu vaqtingizni tejaydi. Natijada ish unumdorligi va tezligi keskin oshadi. Xulosa, tartibli email bu professional ish deganidir. Obuna bo'ling va darsni ulashing. Salomat bo'ling.